Assalomu alaykum. Sof savdo internet markazinda zararsiz ozdiruvchi, semirtiruvchi, soch va soqol o'stiruvchi mahsulotlar, oqdoq, psoriaz kasalliklari, jinsiy, urologik, ginekolog muammolar hamda barcha ichki organizmda kasalliklarga va sport ozuqalar mavjud. Adreslarimiz Moskva, metro Avtozavodskoya, Sankt-Peterburg, Senoy plosh. O'zbekiston bo'ylab 1 soat ichida yetkazib beramiz. Rossiyani Moskva, Sankt-Peterburg bo'ylab metrolar ichida 1 soatda, boshqa shaharlarga 4 kun ichida yetkazib beramiz. Bemalol Sof savdo internet markaziga bog'laning yoki do'konlarimizga tashrif buyuring. Do'stlar, Andijon mashina bozoridamiz. Sizlarga hozir faqat Gentra'lardan ko'rsataman akalar. Buni yili necha aka qo'shib men reklamaga? Ha, yutkizib o'ratdi endi, nima deysiz? O'zimiz ishdan gapiring. Necha buni yili? 2009 Lacetti Gentra'mi? 2019. Ha, 19mi? Kraskasi qanaqa? Assalomu alaykum. Aka, tinchsiz, so'rayapti. Bo'l. Voy, brat, kraskasi qayerda edi buni? Nerda petnosi bor ekan, do'stlar, chizig'i. Shep, kraskasi qayerda edi buni? Kraskasi qozna, sotuvchi cho'vlarida bor, aka. Yurgani yurgan. 236 ming. 236 ming. Bir bu? Ha, birinchi pas. Motor haydovchi joy joyda. Puli qancha, aka? 9500 do'stlar, kami bor. Nasiyaga berasizmi? Yo'q, variant barterchi. Faqat naqdga. Bozor qancha qildi? 8800 ga berildi. Nomer 93 425 62 69. Bozoringiz bersin, aka. Molim mol qo'yim borga bora, hajdaniyas. Bor, bir hafta. Bo'ldi, bir hafta 10 kunga do'stlar gaplashamiz. Andijondamiz, yakshanba bugun do'stlar. Bu kimdan akalar? Yo'q, sizdanmi? Necha yil buni? 18. Kraskasichi? Yurgani qancha? 140 ming. Motor haydovi yaxshimi? Yurish turishlarichi? Yurish turishlari zo'r, motor haydovlari yaxshi do'stlar. Tonirovka har qilingan. Salonlar, Lenovo, Polex, Genie bor. Patologlari, eshiklarimiz afshiklari. Murojaat qilaverasizlar do'stlar. Bemalol telefon qo'yinglar. Yaxshi. Balonlar ukam deganlarga balonlari, orqa tomonlaridan ham ko'rinishi. Bemalol telefon qo'yinglar. Puli qancha aka buni? Buni 11 mingga ozgina o'tkazaman. 11 ming ozgina kami bor aka. Bu full. Abagrev, ABS, MBS hamma yo'q. Bozor qilmadim buni? 10,5 ga bermadim. Barteri bormi, barteri? Yo'q. Nomeringiz hozirga aka? Hozir. Bu ham do'stlar, bu ham akani o'zidan telefon qo'yinglar, shartlari bir xil ekan. Sog' bo'ling, shef. Biz do'stlar Gentra ishingiz savolda. Test pay bu nima? Test pay bu Rossiyada ishlab uyiga pul jo'natish uchun eng qulay ilova. Uni qulayligichi? Qulayligi bankka borib pul jo'natish shart emas. Qara, telefoningda App Store yoki Play Market bormi? Shu test pay ilovasini skechat qilasan. O'zbekistonga xohlasang Uzcard, xohlasang Humo, Lubboy kartaga pul jo'natish mumkin. Undan tashqari Rossiyada turib suv, gaz, svet, xullas Lubboy kommunal to'lovlarni to'lashing mumkin. Eng qulay kurslar faqat Tespayda. Ha, u demak sen Tespay chuni ekaning, ha? Sashka, tez tur yo'q bo'da berdim. Men kimga gapiryapman shuncha? Tespay, eng qulay kurslar faqat Tespay. Tespay, Rossiyadan turib oilangizni boy qiling. Insonga hadya berish borasida biror sabab kutish shart emas. Zero Nabiy sallallohu alayhi va sallam o'zaro hadyalashinglar, o'rtalaringizda muhabbat paydo bo'ladi deb bejiz aytmaganlar. Bu borada sizga Zamzam do'koni yaqindan yordam beradi. Ota-onani holidan xabar olish va qarindoshlarni xursand qilish, sovg'alar ulashish ham bir savobli ishdir. Siz ham yaqinlaringizni shunday quvontiringki, bir umr esdan chiqmaydigan bo'lib qalblariga muhrlansin. Bilasizmi, xohlagan paytingizda yilning har qaysi faslida, oy va kunlarida bemalol berishingiz mumkin bo'lgan sovg'a mavjud. Bu islomiy sovg'alardir. Agar sizga xuddi shunaqa sovg'alarimiz kerak bo'lsa, quyidagi nomerlarga Telegram, WhatsApp orqali murojaat qilishingiz mumkin. Vodiy bo'lib tabriknoma xizmati ham mavjud. Ularda davom etamiz. Kim qayerdan kuzatyapti? Sizlarda Gentra. Ha? Ha. Bo'ldi aka. Buchi shepim qo'shib qo'yaymi? Rahmat. Puli qancha o'zi? Puli arzon 8500. Yilichi? Bozoringiz bersin. 8500 2014. Bering endi arzonroq. Xalq mazza qilsin, xalq. Kechki bozor spetsialni chiqyapman do'stlar. Taqdirga tan bergan akalar bo'lsa, siraz nomerini yozasizlar, olasizlar mashinalarda arzon. Kapeyka narxlarda akalarim. Bizning xizmat shu sizlarga. Bizning xizmat oliy himmat. Laklarni boshi sizlardan jigarlar. Andijon mashina bozoridamiz.
2022 hozir aka. Kraskasi qanaqa aka? Imperial archa balon birmi bu? Bir. Yurgani chishib. Yurgani qancha? 51000. Aka, xudo xolasa ideal holatda maytafon, soat hamma yo'q bor ekan jigarlar. Hozir ko'rsataman sizlarga. Ishlariga mana qanga salon laminatsiyalar qilib qo'ygan ekan. Puli qancha aka buni? Bo'ladigan narxi 11200 ga do'stlar beramiz. Kami ham yo'q, bemalol murojaat qilasizlar. Bozor qancha qilyapti? Berishyapti do'stlarim. Mana sizlarga motorlarimiz holati, abestorimiz, motor gidravliki ko'rinishlari. Bo'laveradi aka, variant barter bank. Nomerni ayting. 95lik. 128. 88. 44. Akalar telefon qilamiz. Qorasi ham sizdanmi? Qorasini egasi boshqa ekan akalar. 12 aka. Nechi yil? 23. Top toza. Yurgan toza. 16000 yurgan toza. Gazi bormi? Yo'q. Gazi yo'q do'stlar, benzinda. Bitta ko'ringlarchi holatlari, orqa tomonlarini ham ko'rinishi. Texnik holatda kamchilik yo'q. Qayerda mashinasi bu? As aka? As akaning mashinasi, sideniya bar do'stlar. Sizlarga avtomashinaning holati, tapetka, tonirovka aram qilingan, bu tomondan ham ko'rinishlari. Bemalol murojaat qilaverasiz. Puli qancha aka buni? 12500 kami bor. Bajetsa nechisi bu? 3-chi paysa mexanika. Bank, barter. Variantchi. Variant hozirroq muddatga, yangi yilgacha beramiz. Hozirroq muddatga, yangi yilgacha beramiz. Bank barterlari ham bor. Nomeringiz aka? 93. Aha. 789. Aha. 82. 86. G'at dehqonchilik mashina. Bo'ldi aka, bozorlar bersin. Telefon qilaverasiz do'stlar. Bu jentralarchi? Puli qancha o'z aka? Yilichi? Bu ham sizda. Puli qancha? 11800 kam bor, 19, 22, 13000 kam bor akalar. Ruxsat bermadi, ruxsat berganda sizlarga chatki qilib ko'rsatib qo'ygan bularni do'stlar. Merda mana akalarim jika X svetda, yana bitta Gentra akalar. Voy aka, buni qo'shib qo'yaymi reklamaga? Kardinar chexollar, Evakorpolik. Reklama qilib qo'yaymi? Nechi yil? 22. 22 birinchi paysa. Birinchi paysa. Toza kraska. Kraskasi toza. Yurgani qancha aka? Charmxu balon 46000 yurgan. Mana bunoqangi sakka diskachalari bilan sizlarga yana bitta Gentra. Qayerda mashinasiz? Boy aka. Dominant Medjugar pult Asakani mashinasi akalarim. Ko'ringlar holatlarini. Salon Malibu rul akalar, abagrev sideniyalari bor ekan, mana holatlari. Texnik holati umuman kamchilik yo'q-a? Akalar 4-chi pokoleniya propan gazi bor ekan. Tabletkami? Pulini nech pulshab buni? Ha, aka narx qancha? 12500 kamini qilib beramiz sizlarga Gentra akajonlarimga. Variant barter bank. Faqat do'stlar naqdga ekan. Bozor qancha qilyapti? Aha. Telefon nomerlari olib ketdik ma'lum edi. Nomeringiz? 94. Aha. 560. Aha. 7515. Bo'ldi, bozoringiz bersin. Akalarim telefon qilamiz, bemalol avtomashinani sharoitga qarab aloqaga chiqib qolib ketaverasizlar. Kobaltmi? Nechi yil aka? 21. 4-chi paysa avtomat. Kraskasi qanaqa buni? Bir qarich petnomor bakti yonida balonlar 15. Yurganichi? 36000 yurgan ekan do'stlarim. Motor hadovi yaxshimi buni? Behijolat-a, kamchilik yo'q mashina. Gazichi gazi. Metan. 4-chi pokoleniya ham oddiymi? Oddiydan ekan. Puli qancha aka buni? 11700. 11700 akalar kami bor. Nasiya savdoga berasizmi? Yo'q. Bozor qancha qilyapti?
11200. Nömeriniz? 97'lik. Aha. 985. Aha. 4111. Böldü bu zarız versin. Tracker kimden tracker? Az bir. Bir de Cobalt var lan. Hayırdır aki? Benim o zaman. Az bir mi? Onu yapıyorsun mu? Koş bir en boy aki. Pulu kançı özü? 20. Yılı çi? 20. Premier Plus mu bu? Yürgen içi? 16. Motorlar ne oldu? Salonunda Norzon'u doğru mu? Salonunda ne oldu? 20 bin de. Salonunda 24, 20 bin de. Tim, bu ne? Ondan, tim, bu 20, 21, 34 bin yürgen. 20, 21, 34 bin yürgen. Bunu ne yapsın? Bunu mu? Ha, 14 de bu? Kaltaylar, kraskalar yok mu bunun? Bunun petnosu bu. Petnosu bu. Aha. Bir şapala, karnızı, işte cari. Yürgeni kaç yürgen? 34 bin yürgen dostlarım. İki mekanike petnosu var, holos. Benim ol telefon kılıyorumuzlar. Hani? Salonlarımız ol dorkalarını bir de koyular ki, holadı gara dostlarım. Pulu kaç ki? Bunu 10.800 yedir amız, nakti. Nakti 10.800. Variant barter, nasıl hesabı da? Barter bu. Aha. Savdoga ham kelishamiz, biroq bir pulimiz bor. Bozor qancha qilya? 10 yarim ming berishdi, bermadi. 10 yarim ming berilmadi. 90li 253 20 72. Bu ham sizdanmi? Yo'q, sheridan. Sheridan. Buni juma kuni olib edim, adashmasam. Tak, bu chi bu? Sizdan emasmi aka? Olganman, olganman. Juma kuni olganman. Gentralar do'stlar, mana bu yerda qorasi bor ekan. Sizdan emasmi shey bu? Yo'q, yo'q. Imkon qadar gentralarni ko'paytiraman, xudo xolasa sizlarga. Egalaridan so'rashga harakat qilaman. Endi ba'zida bir do'stlar mashina purushlarda ham arzonroq chiqib qoladi jentralar. Shuning uchun aybga buyurmaysizlar. Chotki qilib ko'rsatdim. Bo'ldi brat. Rossiyani qayerga aka? Rossiyani Tyumenda ishlaydigan qo'shnim bor, Nuriddin degan. Shu bolaga salom aytaman. Nuriddin, biz sizga ishonamiz, Qo'rg'onchi obro'sini ko'tarasiz. Gap yo'q. Aka, mashinalar haqida nima fikr bildirasiz menga? Xolis odam. Ha. Bozor yurib qopdi ancha. Yurib qolgan. Narxdan gapiring. Rossiyada dollar tushyapti, shuning uchun bizda bozor yaxshi yuribdi. Arzonmi, narx qimmatmi? Shundan gapiring. Olaman desangiz qimmat, sotaman desangiz arzon. Lekin masalan endi o'tgan yillarga nisbatan ancha arzon, to'g'rimi? Gentralar 18 ming bo'lib ketgan, Cobaltlar 15 ming, 16 ming bo'lib ketgan. Nima mashina ko'ryapsiz? Gentral ko'ryapsiz? Gap yo'q aka, bozoringiz bersin. Buni chi boy aka, qo'shib qo'yam reklamaga. Voy boy aka, reklama qilib qo'yaymi? Sizdanmi o'zi? Sizdanmi? Hey, nomer so'rayman, nechta pul o'zi bu? Pul uchun. Xullas do'stlar, aka bu egalar yo'q ekan, egasi bo'lganda mayli sizlarga ko'rsatib qo'yardi. Hop, davom etamiz dedi. Şey, bu sizdan emasmi? Ko'proq mashkur urushda ham jentralar bo'ladi, shuning uchun shu tomonga qarab yuramiz. Ana bu yer do'stlar 707 lar turibdi. 1-paysi, 3-paysi izlab yurib ko'rsataman. Oshtog'a bu sizdanmi? Kimdan ekan bu? Bu jentralar kimdan akalar? Egalari yo'q, obed pobedga chiqib ketishib qolgan do'stlar. Kraskasi qanaqa? 2014 ikkita kriloda kraska bor sizlarga, yana bitta gentra. Aka, yurgani qancha buni? 87 ming o'ziniki. Tekshirtirib olinglar. Texnik holatda kamchilik yo'q-a? Dokumentlar ham sizga bitadi. Puli qancha, aka? 9700 kamini qilib beramiz do'stlarim. Bemalol telefon qilaverasizlar. Asarga avtomashina. Variant barter yo'llari bormi aka? Variantga necha puli bo'lsin bosh to'lov? Yarimidan ko'proq do'stlar, yerda bir 5000 atrofida pullar bo'lsa, bemalol variantga gaplashsak bo'ladi. Bozor qancha qilyapti? Telefon nomeringiz? 95li 805 0293. Akalar, telefon qilib olib ketaveramiz. Bunisichi, buni sotilmadimi? Qarog'laridan. Do'stlar, xullas, Andijondamiz, bemalol videoni oxirigacha ko'rsanglar, mana bozorlarimiz ham sekin tugayapti-ku. Akalarim, hamma o'sha mana mashinalar yotibdi mana yerda. Egalari yo'q akalar. Mana yerda Hyundai bor ekan akalar, Hyundai. Eng fuliya bu. 15452 do'stlar, baraka bo'pti. Qop qorasidan eng fulidan 6000 yurgan. Ballonlarni ko'ryapsizmi akalarim? 6000 yurgan archa ballonlardan ekan. 23 aka?
Abagref, abes, mabes qulflab ham ketibdi egasi do'sti. Soati bormi? Soati yo'q ekan, maytafoni bor ekan. Mana. Sizlarning viloyatingizda necha xil bo'lyapti? Xuddi shunaqa sasi ham. Mana konkretni sotilganini ko'rsatyapman sizlarga. Ano Farg'ona, Namangan, Xorazm, Buxoro kommentariyada yozlar. Sizlarda qancha sotilyapti shunaqasi? Buchi bo'shat. 22 16 ming. Sizdami bilan? 2022 16 ming yurgan ekan. 4 yumshoq balon. 4 yumshoq balon. Kraskasi tozami? Gazlari bor. Gazi nima? Metan, propan? Bu ham mash fuludan, a? Fuludan do'stlar, hamma yo'q bor. TS monitor, mana ko'rib turganlardek holatlari bo'lsa ideal ekan demoqda. Puli qancha buni? Pult multlarigacha bor ekan. 14500 kelishtirib akar beramiz, telefon qilaverasizlar. 4-chi pokoleniya propani ham sizlarga bonus. Tabletkami propani? Puli qancha buni? 14300 oxiri. Devoga barter bormi? Bora? Variant, barter, bank. Bank ham qo'yilmas. Nasi savdo emi? Biror hafta endi barter bor xolos. Nashdi. Nomeringizni aytib qo'ying. 97 39 0170. Bo'ldi, aka, bozor. Bular mashkanlarga qo'yib qo'yasizlar. Aytinglar. Qaysi kanal? Mahmudjon 2022 do'stlar 33 ming yurgan yana bitta sizlarga jentra oppog'idan qo'lidan akalari. Bitta ko'ringlarchi holatlarini 7 polik tonirovka tomondan do'stlar ko'rinishlari. Toza amaka bu? Ketmay riftovka ham yo'q-a? Gazichi, gazi bormi? Puli qancha buni aka? 14 ming do'stlar, 14 ming kami bor. Uni variantini nima deymiz, shep? Mana do'stlar, mashinchi. American kafari o'tiralari endi o'zlar qo'yulansa, do'la sukan mashina ideal deyapti. Variant barter berasizmi shep buni? Barter bor. Bozor qancha qilyapti bozor? 13. Nomeringiz? 91 dey. Aha. 170 55 88. Akalar telefon qilib olib ketamiz. Qani yana bittasi? Qorasimi? Buni yili necha aka? 23 10.5 ming. 10500 km yurgan 2023. Top toza. Bu ham fuludan akalarim. ABS bor-a buni ham? ABS soat, maytafon, luk, pulk hamma yo'qi bor do'stlar. Gazichi yo'q shekilli? Yo'q, gazi yo'q. Do'stlar, benzin. Buni puli qancha aka? 15.5. 15500 akalar kami bor. Kelishtirib buni ham qilib beramiz. Shartlari bir xil. Nomeringiz hozirga aka? Yo'q, yana bitta nomer. Ayting nomeringizni. 93-lik. 93-lik. 415. Aha. 44 48. Bo'ldi. Aka bozoringiz bersin. Sog' bo'ling. Aka qop qorasidan deganlarga, oppoqdan deganlarga olib qo'ydim mana sizlarga men yerda. Assalomu alaykum, shepim charchamayapsizmi? Amerikanka ultra stoplar bilan do'stlar, yana bitta jentra turibdi ekan. Bu kimdanikini endi? Egalari yo'q menimcha. Xullas Andijon mashina bozoridamiz do'stlar. Like bosib qo'yish esdan chiqmasin. Do'stlar, Andijondan sizlarga Nexia ko'rsatyapman. Bitta ko'rib bahosini berasizlar. Yili 2014. Kraskasichi? 94 ming yurgan. 194 ming yurgan. 4 ta detalida bor. Yurganiga javob. O'tmagan, tekshirtirib olaman. Kraskasiga ham javob. Tekshirtirib ko'rsatib olaverasiz. Bor. Navrot, pavrotlar ham yaxshi qo'yilgan. Texnik holatlar ideal. Abagref sijeni. Motor hadovi yaxshimi akin? Sons Lux 5 konditsioner. Hadovlar ideal holatda. Yurish turishda kamchiligi yo'q do'stlar. Gazlari metan. Behijob telefon qilasiz. Sijenlarimiz Lacetti qo'yilgan. Orqa tomonlari chukamdiganlarga mana bir qator bahosini beraverasizlar. Xo'p, puli qancha aka buni? 4700 1 tin kami yo'q. Ye ana bo'lmasa. Siz nima bugun chap tomoningizdan turdingizmi? 1 tin kami yo'q deyapsiz. 14194 ming yurgan, 4700 1 tin kami yo'q. Gap yo'q aka. Qayerdan kelsa? 3000 bersa 1 yilga 6000 ga beraman. 1 yilga 6000 ga beramiz. 3000 bersa. Uni ham do'stlar 1 tin kami yo'q. Variantga vodiy bo'lish kerak. Bo'ldi. Barterichi? Barterini ham kelishadi. Nomerni ayting. 91lik 483 3383. Bo'ldi aka, bozoringiz bersin. Do'stlar, telefon qilasizlar. Yonida mana EPK ham bor. 2010. 340 ming yurgan. Ikkita eshik kraska akalar, yurish tursa kamchilik yo'q. Ideal holatda. Hamma yo'q ideal. Motor hadovi yaxshimi? Bu ham navrotlari bor. Navrotlari bor do'stlar, motor hadovi. Malibu rullarigacha bor.
Mali burlar geçe bu. Tanrıf kar kılın ya. Salonlarımız hem bitti bu evler dostlar. Hakan'ı pulle gibi beri var hemen diyeyim. Neş pulle endi bu? 6600 ge dostlar. Beri var hemen. Bir deyin kamyo. Bu niye bu 3000 pulle verse? Ya bunu ne kalırsın? Ne kalırsın? Bunu ne kalırsın? O zaman arzu. Malımı satamayın, koyayım satamayın diye genge. Kusturamız dostlar. Erzani yolları bor. Telefon klorası. Numarada. 91'li 483 33 Böldü. Hakem, o zaman izberse. Koklayın bunu dostlar. Koklayın. Noylar telefon klorası.